Assalomu alaykum barcha bizni kuzatib turgan mo'min musulmonlar, barakot o'z kanalida sizlar bilan doimgidek tila bo'ldi. Qadirdonlar, bugungi videoroligimiz Abloshkada ko'rganlaringdek yordam videoroligi bo'ladi. O'sha bir emas, ikkita oilaga xudo xolasa yordam qilish imkoniyati bizda turibdi. Buni qo'ldan boy bermasizlar degan umiddaman do'stlar. Bizni ko'rib turgan do'stlarimiz asosan o'sha musofirdan ko'rishadi do'stlar. Xudo xolasa bularga yordam berish bizga qiyinchilik tug'dirmaydi degan umiddaman. Nimaki o'sha bitta kola oladigan bo'lsa ham 100 rubl, 80 rubl, 100 rubl yoki bo'lmasa o'sha ehtiyojimizdan tashqari narsaga bir kunlik ishlatmasdan bizga o'sha karta nomerlarga jo'natilinsa ham ancha-muncha pul yig'ilib qoladi. Biz juda ham ko'pchilikmiz do'stlar. Xudo xohlasa yolg'izlatib bermaysizlar degan umiddaman. Shuning uchun shu ishni oldik, xudo xohlasa. Bundan oldingilarida sherik bo'lgan bo'lishimiz mumkin yoki bo'lmasa o'sha videorolik qilishga yordamlashgan bo'lishimiz mumkin, lekin ushbu proyektni o'zimiz oldik. Uzdirab kanal admini Islomjon bilan, ustozim bilan xudo xohlasa birga-birga videoroliklarni qo'yib boramiz, xudo xohlasa oxirigacha boramiz do'stlar. Ertaga rejalashtirib turibman o'sha o'zimizda ham misol xususan Marg'ilon shahridagi o'sha puli bor, ehtiyoji bor anaqa qurib yetadigan aka ukalarimiz bor, misol uchun katta katta zavod, fabrika, sexlari bor. Odamlarni eshigini taqillatib bo'lsa ham shunga pul to'plashga harakat qilib turibman do'stlar. Duo bilan qo'llab-quvvatlab tursanglar ham juda ham xursand bo'lamiz do'stlar. Xudo xohlasa yolg'izlatib qo'ymaysizlar degan umidda ushbu proyektni oldik, oxirigacha boramiz do'stlar. Hammaga Allohdan kuch quvvat so'rab qolaman o'sha musofirda bizni qo'llab-quvvatlab turgan, mehnat qilayotgan aka-uka, opa-singillarimizga, balki o'sha do'stlarimizga. Videorolikni ko'rasizlar do'stlar, o'sha bu mavzuda yangiligimiz uchun syomka jarayoni sal noto'g'ri ketib qopti. Shuni ham to'g'ri tushunasizlar, endi ovozlar, ma'lumotlari o'sha joyida. Faqat o'sha syomkada ozroq noaniqlik bo'lgan do'stlar, buni kechirasizlar degan umiddaman. Keyingi videolarimiz xudo xohlasa chiroyli bo'ladi do'stlar. Xudo xohlasa nima deymiz endi, bu mavzuda yangiligim uchun ham ozroq gap kelishi ham qiyin bo'lyapti. To'g'ri tushunib videorolikni oxirigacha ko'rib o'tkazmasdan like bosib qo'yishni o'zi ham ehson bo'ladi. Agarda sizda o'sha moddiy tomondan imkoniyatingiz yo'q bo'ladigan bo'lsa videorolikni ko'rib do'stlarga yoki bo'lmasa o'sha qurib yetadigan insonlarga podelitsiya qilib qo'ysalaring ham do'stlar, o'sha ehsoni bor yoki bo'lmasa o'sha zakot beradigan do'stlaringga podelitsiya qilib qo'ysalaring ancha yordam bo'ladi do'stlar. Videoroligimizni sizlarga yaxshi kayfiyat, tinchlik, sog'lik, xotirjamlik tilagan holda boshlaymiz do'stlar. Videorolikni oxirigacha ko'ramiz. Unda yaxshi bitdan yaxshi bo'lib chiqib ketish, katta bo'lganimda saxovat peshon insonlarga urushqa bitish duo qilaman. İnşallah, inşallah. Assalomu alaykum do'stlar, Barakot o'z kanali hamda Uzdraf kanaliga xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Bundan oldin ham ikkita shunaqa proyektlarimiz bo'lgandi. Endi bunisi judayam zaruriyatdan bo'lyapti. Videoroligimizni davomida batafsil ma'lumotlar beriladi. Ikkita opamiz videolari bitta chiqayotgan sababi bular Toshkentda bitta joyda davolanib, bitta kvartirasi ne'mat qilib turishibdi. Endi arzonroq tushishini, boshqasini hisobini olib do'stlar. Sobirjon bilan Sanjarbekka xudo xohlasa sizlarni videoni ko'rib turgan do'stlarimizni ozroq yordamlang kerak bo'ladi. Hammamizni bizni ko'rayotgan odamlarni misol 95%, 98%gacha musulmonlar ko'ryapti do'stlar. Xudo xohlasa hammamizdan yaxshilik qoladi, ozroq yordam qilsak zaxiraga oxirat bo'ladi. Qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddamiz. Endi to'g'risi opalarimizni o'zlarini gaplarini eshitamiz. Opa, o'z biroz xalqdan bir nimangiz bo'lsa gapirib o'tsangiz. Assalomu alaykum, saxovatli mo'min musulmonlar. Biz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumanidanmiz. 2019 yil Allohning inoyati bilan farzandim o'tkirlik ko'z oqqon kasalligi bilan davolanib kelmoqda. Biz hozirda Toshkent shahridagi onkogematologiyada ximiya terapiya kurslarimizni olib bormoqdamiz. Shu farzandimni oyoqqa turib sog'lom bolalar qatorida o'ynab yurish uchun sizlarning ko'maklaring bizga zarur. Ona uchun hech qaysi farzand kasal bo'lmasin ekan. Farzandini ko'z o'ngida so'lib
Og'riqlardan azob chekayotganini ko'rishdan og'ri bo'lmas ekan. Sizlardan iltimos, bizga ko'maklashinglar, imkon qadar yordamlaringizni ayamanglar. Davolanish qancha davom etishi kerak? Biz hozir 1,5 yildan beri ximiyoterapiya kurslarini davom ettirib kelyapmiz. Oldinda yana 2 yilgi ximiyoterapiya kurslari bor. O'sha 2 yil davolansalar, davolasa, doktorlar samalari bo'yicha. Endi do'stlar, men o'zim qisqacha nima qilib o'tib ketadigan bo'lsam, batta arzon dorilar nima bo'lmayapti. Xullas, sizlardan yordam so'rashga arziydi. Aytishlari bo'yicha bir oyda o'rtacha 10 milliondan oshiqroq pul ketadi. Endi bu bolalarda hozir holatlari yaxshi bo'lib tursa, o'sha 20 million, 30 million atrofida pul ketadi, holatlari yaxshi bo'lib tursa. Endi misol boshqacha bemorliklar bo'lsa ham unga qarab oddiy dorilar olinmaydi bu bolalarga, shuning uchun kattaroq summa ketadi do'stlar. Sahovat pesha do'stlarimiz ko'p, biz kuzatuvchilarimiz, musulmon do'stlarimiz ko'p. Xudo xolasa e'tiborsiz qoldirmaymiz degan umiddaman. Sanjarbek ukamizni ham shunaqa bemorliklari bor ekan. Bemorliklari bir xil ekan ularni. Opa, sizlar xalqimizga murojaatingiz bo'lsa, qisqacha qilib bir nima qilib o'tsangiz opa. Assalomu alaykum, sahobat pesha, mo'min musulmon, ahli insonlar. O'g'lim Ortiqov Sanjarbek 2011 yil 5 fevralda Jizzax viloyatida tug'ilgan. O'g'lim hozirda Toshkentdagi gematologiya davolanib, oqqon likoz, o'tkir likoz bilan davolanibdi. İltimos, bolam oyoqqa turishi uchun, tengqurlari qatordi maktabga borishi uchun sizlar ko'magingizga muhtojmiz. Qo'llaringizdan kelsa iltimos shu bolam uchun o'z yordamingizni ayamaysizlar degan umiddamiz. Inshaalloh, yaxshi insonlar ham bor. Qo'limizdan kelgancha yordam berishga harakat qilamiz. Qo'limizdan kelgancha o'sha shu qiz bolalarimizni ayaqqa turishga yordam berishga harakat qilamiz do'stlar. Qo'llab-quvvatlanglar, sizlardan iltimos. Otalari nima ish qiladilar? Oddiy ishchi. Novochilik qiladilar. Sobirjon otalarichi? Kirahanalar. Endi o'sha mehnatchi oilasi, ishchi oila bo'ladi do'stlar, to'g'risi. Nima deydi? Bunga hammamizga ham ehson so'rashli ham oson narsa emas. Misol uchun oldin orqada yozroq yeri sotiladi, boshqa bo'ladi, uyi sotiladi. Hamma imkoniyat tugagandan keyin bolasi uchun-da odam. Keyin o'sha ehson so'rab boshqa qilinadi-da bu majburlikdan. Majburlikdan bu narsa. Ona uchun bola, misol ota-ona uchun o'zimiz ham misol ota bo'ldik. Yaqinda shu narsani bilmasdik, mana katta bo'ldi, endi bilyapmiz, ko'rib turganlar ham bee'tibor qoldirmaysizlar degan umiddaman. Misol uchun kirib bo'lib bir kun yotib qolsa ham o'zi ko'nglimizga hech narsa sig'maydi. Bu ikkala bolani ota-onasini holatini tasavvur qilib do'stlar, ozginadan yig'ilsa biz juda ham ko'pchilikmiz. Kimdir misol 50 rubl, 100 rubl, 1000 rubl ehsoni borlar bo'ladigan bo'lsa do'stlar, bee'tibor qoldirmaysizlar degan umiddamiz do'stlar. Apisaniyada karta nomerlari bo'ladi. Xudo xolasa qo'ldan kelganicha yordam qilsanglar, shu bolalar hayoqqa turib, boshqa qilib, katta bola bo'lib, ehson qilishsa, boshqa qilishsa, xalqqa yordam qilishib, yordami tegadigan bolalar bo'lib yetishsa, savob albatta borib turadi do'stlar. Videoroligimizni endi ko'p cho'zmaymiz, boshqa qilmaymiz. Aytib o'tadigan bo'lsam, buni misol uchun ishlatilayotgan summani, boshqani davomiy videolarini albatta qo'yib boramiz. Xudo xolasa buni ehson so'rab turib, yo'q bo'lib ketadigan, boshqa bo'ladigan narsa emas do'stlar. Xohlasa. Keyingi videolarda sizlar bilan bu bolalar yaxshi bo'layotgani yoki bo'lmasa o'sha qilingan ehsonlar joyiga borayotganligi haqida videoroliklar bilan ko'rishguncha deb qolamiz azizlar. Sog' bo'linglar, jonlaringizni ehtiyot qilinglar do'stlar. Necha kirdingiz, polvon? Gapiring. 5 yosh. 5 yosh, 5ga kirdingiz. Bog'chaga boryapsizmi? Bog'chaga endi xudo xolasa borasiz. O'ynab kulib, xudo xolasa yugurib chopib va xudo xolasa Sobirjon katta bola bo'ladilar. Sizchi? Men katta bo'lim, yaxshi o'rganganman. 10 yoshga kirdingiz. 2-sinf bo'lasizmi, shunaqami? Ha, 4-sinf. 10 yoshda. Ha, 4-sinf bo'ladi. Xo'p.
Masa qilib o'ynab yuranlar, xudo xolasa bam. Xudo xolasa. Qanaqa vaziyat bo'lyapti? Bizga yana ham to'liqroq ma'lumot bersalar, yana ham yaxshi bo'lardi. Misol lichenialari oymoyiga qana summalar ketyapti. Biz ximiya terapiya davrida ko'chmasdan shovlatib qo'yganmiz. Hozir ikkita kasal birdan bo'lib qolgan. İkkita kasal birdan. Tuz bor, uni operatsiya deyishgan doktorlar. O'shanga men borgan, bir chiqinglaribiz. Xudoya operatsiyaga muhtoj qilmasin bularni. Hech mumkin emas. Operatsiyaga xudo xolasa nima bas? Muhtoj emas. Xudo xolasa, xudo qul. Xudodan duo qilib so'rasak, shifosini beradi inshaalloh. Xudo xolasa. Xo'p, siz maqa nima bo'lyapti? Biz ham shu kimyoterapiyalarni olib kelyapmiz. Hozirgi kunda ahvollari yaxshi. Hozirgi kunda ahvol Allohga shukr ancha yaxshi. Bularni yaxshi ham yomon ham deb bo'lmaydi. Hozir yaxshi yurgani bilan 1 soat, 2 soatdan keyin holati og'irlashib qolishi ham mumkin. Xudolasa, aziz do'stlar, iltimos sizlardan qo'limizdan kelgancha yordam beraylik. Xudolasa, bir-birimizdan yaxshilik qoladi. Qop ketmaydi, hech qaysi bandaniki, banda bilan bandaning o'rtasidagi qilingan ehson, qarz boshqa hech narsa qop ketmaydi, xudo xolasa. Hammasini ajrini qiyomatda Parvardigor o'zi yetkazadi. Xudolasa. Yaxshi proyekt boshlaganmiz, xudo xolasa inshaalloh. Bu boshlanishi bo'ladi. Xudo xolasa, mana shunaqa qo'ldan kelgan insonga muhtoj desiz ekan vatandoshlarimiz, mo'min musulmonlar uchun xudo xolasa xizmatlaringda bo'lamiz do'stlar. Xudolasa. Xalqni dardini olib chiqishga harakat qilamiz. Videoroligimizga yakun yasaymiz shu joyda do'stlar. Ko'rishguncha deb qolamiz.